Assalomu alaykum. Bugungi suhbatdoshimiz O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Ismatulla aka Ergashev bo'ladilar. Ismatulla aka, studiyamizga xush kelibsiz. Sizni mehnat faoliyatingiz bilan tanishganimda bir qiziq ma'lumotlarga duch keldim-da. Aytish mumkinki, siz umringizni nafaqat diplomatiyaga, balki aynan Afg'oniston yo'nalishiga sarflagan inson ekansiz-da. 40 yildan ortiq muddat shu davlat bilan bevosita bog'liqsiz. Xuddi shunday. Ayta olasizmi, bugungi Afg'onistondagi vaziyat qanaqa? Kechagi Afg'oniston bilan bugungi Afg'onistonda o'rtasida qanday farqlar bor? Abrojon, savolingiz juda ham o'rinli bo'ldi. Bu savol faqatgina kunimiz emas, balki bu xalqimiz emas, balki butun xalqaro hamjamiyatni qiziqtiradi desam, menimcha mubolag'a bo'lmasa kerak. Chunki Afg'onistondagi vaziyatni faqatgina bu mamlakatga emas, balki katta mintaqaga ta'siri, global nuqtai nazardan ta'sirini bugun butun jahon hamjamiyati e'tirof etyapti. Shuning uchun bugungi Afg'onistondagi vaziyat juda bir o'zini murakkabligi bilan, ziddiyatligini, zo'ravonligini hali hanuz saqlanib qolishi bilan izohlash mumkin va shu bilan birgalikda ko'p yillar davomida urush harakatlari davom etib kelmoqda. Uni natijasida, Abrojon, o'zingiz bilasiz, millionlab afg'onlar muhojir bo'lishga, qochqin bo'lishga majbur, mamlakatdan tashqarida yashashga va shu bilan birgalikda ko'pchilik tomoshabinlar bilmaydi, Afg'onistonni o'zining ichida ham qochqinlar bor. Ya'ni o'z qishloqlari, o'z shaharlarini tark etib boshqa joylarda ular xayma deydi, palatkalarda yashashga majbur. Ya'ni butun bu kulfat, bu musibat avvalambor oddiy afg'on xalqiga juda katta jafo keltirmoqda. Lekin shunga qaramasdan men bir narsani aytmoqchi edimki, afg'on xalqini tinchlikka, osoyishtalikni o'rnatishga bo'lgan ishtiyoqi shuncha yil urushga qaramasdan davom etib kelmoqda. So'nib qolmagan. Yo'q, so'lib qolmagan. Va yaqinda Afg'onistonda biz Afg'oniston mustaqilligini 100 yilligini nishonlanganini shohida bo'ldik. Bu nima degani? Men shunday dedimki, Afg'onistonni 100 yillik mustaqillik bayrami O'zbekiston bilan Afg'on xalqini bir-biriga yondosh, jondoshligidan bir dalolat deb bilaman. Chunki bu ikki xalq asrlar davomida buyuk Amudaryoni ikki sohilda yashab kelayotgan xalq. Bizning mushtarak dinimiz, mushtarak tilimiz, mushtarak urf-odatlarimiz, mushtarak tariximiz, mushtarak buyuk ajdodu avlodlarimiz bizni birlashtirib turadi. Va shuning uchun mana shu oxirgi 18 yil ichida davom etayotgan, juda kuchli tarzda davom etayotgan urush natijasida o'z orzu umidini yo'qotmagan afg'on xalqi shu qiyin holatda ham o'zini davlatchiligini tuzmoqda. Har bir demokratik davlatni, har bir demokratik jamiyatni asosi bo'lmish o'zini qonunchiligini yaratmoqda. Mana shu qonunchilik, ya'ni konstitutsiyaga asosan o'z haq-huquqidan foydalanib, Afg'oniston xalqi 28 sentyabrda prezident saylovlarini o'tkazdi. To'g'ri, prezident saylovlari to'la qonli xalq o'zi istagandek bo'lmadi, chunki urush xatti-harakatlari, ichki tahdidlar, zo'ravonlik natijasida aksariyat ovoz beruvchi saylovchilar bu saylovda qatnasha olmadilar. Lekin 2 milliondan ortiq aholi bu saylovda qatnashdi. Biz afg'on xalqini, albatta saylovini, afg'on xalqini tanlovini chuqur hurmat bilan qabul qilgan holda hozirgi hukumat bilan va kelajak hukumat bilan ham biz yaxshi, keng, yaqin hamkorlik qilish umididamiz. Shu nuqtai nazardan Afg'onistondagi vaziyat haqida yana bir narsani aytmoqchi edimki, uni bu vaziyatni bizga ta'siri qanday? Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev aytgan edilarki, Afg'onistonni xavfsizligi bu O'zbekistonni xavfsizligi. Bu katta mintaqa bo'lmish Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqasini barqarorligi va farovonligi omili deganlar. Mana shu bilan men o'ylaymanki, sizning savolingizga to'laqonli javob bo'ladi. Bu mamlakatdagi vaziyatni ta'siri juda katta. Ismatullaga bir qiziq faktlar bor-da Afg'oniston bilan bog'liq. Mana Afg'oniston shu regionda bo'lsa,
O'zbekiston adashmasam eng kichkina umumiy chegaraga ega boshqa davlatlarga nisbatan. Lekin balki bir jurnalist sifatida men shu O'zbekistonda yashayotganim uchun shunday tuyuladimi? Xayolimda nimagadir eng ko'p yordam ko'rsatayotgan ham O'zbekistonda tuyuladi. Menga shunday tuyuladimi yoki haqiqatan ham shundaymi? Afg'onistonda tinchlik o'rnatish bo'yicha butun xalqaro hamjamiyat harakat qilib kelmoqda va o'zini hissasini qo'shmoqda. Avvalambor mintaqamizdagi va Afg'onistonga qo'shni bo'lgan mamlakatlar juda avrojon to'g'ri aytdingiz, eng kichkina Markaziy Osiyo mamlakatlarining ichida va Afg'onistonga qo'shni bo'lgan mamlakatlar ichida eng kichkina chegara bizda va Xitoyda. Lekin shunga qaramasdan O'zbekiston ham Xitoy ham afg'on muammosini hal qilishda eng faol, eng aktiv davlatlardan biri. Albatta buni sababi bor. Sababi shuki, men yuqorida aytib o'tgan bizni mushtarakligimiz, tarixiy, diniy, urf-odatimiz, tariximiz, iymonimiz, dinimiz birligi. Va bundan tashqari shuni aytib o'tishim kerakki, yuqorida aytganimdek, Afg'onistonning tinchligi O'zbekistonning tinchligi deb muhtaram prezidentimiz shuni aytib o'tganlar va albattaki biz islohotlarimizni mamlakatda amalga oshirayotgan katta o'zgarishlarni amalga oshirishimiz uchun bizga avvalambor abrojon nima kerak? Tinchlik, osudalik, barqarorlik kerak. Lekin Afg'onistonda tinchliksiz biz natanxo O'zbekistonda, balki katta mintaqada, Markaziy Osiyoda va Janubiy Osiyoda tinchlik haqida gapirishimiz mumkin emas. Shuning uchun bizni muhtaram prezidentimiz Afg'onistondagi vaziyatga nisbatan yaxlit, strategik nuqtai nazardan asoslangan bir qarashni ishlab chiqdi. Uni asosida bizni O'zbekistonni Afg'onistondagi vaziyatga nisbatan, Afg'onistonga nisbatan pragmatik, uzoqni mo'ljallagan tashqi siyosiy yo'nalishi ishlab chiqildi. Mana shu siyosatni amalga oshirishda asosiy maqsadi iloji boricha tezroq bu mamlakatga tinchlik va barqarorlikni keltirish. Buning uchun albatta ko'p mamlakatlar harakat qiladi, lekin sizni savolingiz nima uchun O'zbekiston? Shuning uchunki muhtaram prezidentimiz bir narsaga ahamiyat berdilarki, Afg'onistonda 40 yildan beri urush xatti-harakatlari davom etmoqdayu, lekin shunday vaqti keldiki, o'zingizga ma'lum, Yaqin Sharqdagi, Shimoliy Afrikadagi bo'lib o'tgan jarayonlar, bo'lib o'tgan voqealar asnosida afg'on muammosi xuddi chetda qolib ketgandek, ya'ni jahon siyosatini nazaridan chetda qoldi. Va shuning uchun muhtaram prezidentimiz bir tashabbus bilan chiqdilar, ya'ni Afg'onistonda tinchlikni o'rnatish bo'yicha xalqaro konferensiyani tashkil etish. Bu tashabbusni Afg'oniston prezidenti muhtaram Ashraf G'ani janobi oliylari qo'llab-quvvatladilar va 2018-yilning mart oyida mana shu konferensiya Toshkentda juda yuqori darajada amalga oshirildi, tashkil etildi. Va bu zamonaviy Afg'onistonni tarixida juda bir salmoqli, juda bir muhim sahifa bo'lib qoldi. Nima uchun? Chunki aynan mana shu xalqaro konferensiyadan keyin uni doirasida qabul qilingan Toshkent deklaratsiyasidan keyin biz regional va global nuqtai nazardan konsensus ishlab chiqildi. Afg'onistonda tinchlik o'rnatish bo'yicha tinchlik jarayonini, ya'ni tinchlik muzokaralarini boshlab yuborish bo'yicha xatti-harakatlar jahon hamjamiyati tomonidan boshlandi. Va shuni aytib o'tish kerakki, aynan Toshkent konferensiyasi shu bir mana shu jahon hamjamiyatini xatti-harakatlarini faollashishiga katalizatordek ta'sir qildi. Va masalan, yana birgina misolni keltirishim mumkin, xalqaro har xil formatdagi tashkilotlar bor. Ya'ni bu masalan Moskva formati, Qobul jarayoni degan, Istanbul jarayoni, Osiyo qalbi degan xalqaro kontakt guruhi bor va Shanghay hamkorlik tashkilotini ham Afg'oniston bo'yicha kontakt guruhi bor. U 7 yil hech o'zini majlisini o'tkazmagandi. Aynan mana shu Toshkent konferensiyasidan keyin 7 yillik tanaffusdan keyin
bu tashkilotni kontakt grupasi ham o'zini majlisini o'tkazib Afg'oniston masalasini hal qilishga o'z ulushini hissasini qo'shishga harakat qilib kelmoqda. Va shuni aytish kerakki, yana bir bor shuni aytib urg'u berib o'tmoqchi edim. Bir xil payt biz bir narsani o'ylamaymiz, Abrojon. Ertalab turamiz, choy ichamiz, ishga boramiz, ishdan kelamiz, mehmon kutamiz, mehmonga boramiz, nabiralarimiz bilan, farzandlarimiz bilan dam olgani u yerga chiqamiz, shahar aylanamiz. Go'yoki mana shu tinch osuda hayot shu bir osmondan tushgandek, uni qadriga hali oldindan olgan suvni qadriga yetmaydi, qadriga qadri yo'q deyishadi-ku. Xuddi shunday buni qadriga yetmaymiz. Lekin bu tinchlikni ta'min qilish, tinchlikni barqaror toptirish juda qiyin ish. Har kuni minglab, minglab odamlar o'zini xizmatini, o'zini jonkuyarligini amalga oshirib, mana shu tinchlikni o'rnatishga harakat qiladi. O'shaning uchun ham bejiz emaski, muhtaram prezidentimizni ichki va xalqaro kun tartiblarida xavfsizlik masalasi alohida katta bir o'ringa ega. Mana shuning uchun bo'lsa kerak, biz Afg'oniston haqida ko'p qayg'uramiz, Afg'onistonga ko'p yordam berishga harakat qilamiz, chunki qo'shning tinch, san tinch deyishadi. Bir nechta Afg'oniston masalalari bo'yicha turli xil tashkilotlar, komissiyalar faoliyati to'g'risida gapirdingiz. Oxirgi yillarda bir o'ziga xos sensatsiya deyish mumkin. Hattoki Afg'onistonda tinchlik o'rnatish bo'yicha Taliban harakati bilan ham muzokaralar stoli tashkillashtirildi-da. Mendagi bizning ma'lumotlarga qaraganda siz bevosita o'sha Taliban harakati bilan munosabatlarni, munozaralarni o'tkazgan insonlardan birisiz, diplomatlardan birisiz. Bizda yillar davomida shunday fikr shakllanib qolganki, Taliban harakati bu juda ham bir jangovar harakat, hech qanday diplomatik munosabatlarni bilmaydi, faqat ular urushdan boshqa narsani tushunmaydi degan fikr shakllanib qolgan. Men shuni aytib o'tishim kerakki, o'sha yuqorida men aytib o'tgan Toshkent Afg'oniston bo'yicha Toshkent tinchlik konferensiyasidan keyin o'sha jahon hamjamiyatining xatti-harakatlari kuchayib ketdi. Shu jumladan Taliban harakati bilan kontakt o'rnatish, ular bilan muloqotga kirish va ularni tinchlik muzokaralarini boshlashga chorlash. Mana shu ishni ham biz amalga oshirdik. Bevosita Taliban harakatining Dohadagi siyosiy vakolatxonasi rahbariyati bilan aloqa o'rnatdik. Albatta savolingiz o'rinli. Mana shu Afg'onistonda davom etayotgan 18 yildan beri davom etayotgan urush Taliban jangarlari tomonidan amalga oshirib borilyapti. Albatta bu qattiq harakatlar natijasida avvalambor oddiy xalq jabrdiyda bo'lmoqda. Lekin shu konferensiyasidagi muhtaram prezidentimiz Toshkent konferensiyasidagi ma'ruzalarida shunga bir urg'u berdilarki, Taliban ham Afg'oniston jamiyatining bir qismi. Ular ham mamlakatning kelajagini tayinlashda o'z ovoziga ega bo'lishi kerak. Masalan, bir misol keltiraman. 2001 yili agarda yodingizda bo'lsa, Germaniyaning Bonn shahrida Afg'oniston bo'yicha tinchlik konferensiyasi o'tkazilgandi. Mana shu tinchlik konferensiyasida Afg'oniston ichidagi barcha siyosiy, ijtimoiy va etnik guruhlarni rahbarlari mana shu konferensiyaga chaqirilgandi, da'vat qilingandi va ular ishtirok etgandi. Ya'ni bu jarayon go'yoki hammani o'z ichiga olgandek, faqatgina bir siyosiy kuch, ya'ni Taliban harakati mana shu konferensiyaga chaqirilmagan va mana shu jarayondan chetda qolgan edi. O'z ixtiyorlari bilan bormaganmi yoki taklif qilinmagan? Taklif qilishmagan. Ularni taklif qilishmagan. Mana shu xatoga avvalambor hozirgi 18 yil, o'shandan keyin 18 yil davomida avvalambor juda katta qiymatni afg'on xalqi to'lab kelmoqda. Mana shuning uchun bizning prezidentimizni asosiy fikrlari shundan iboratki, agarda biz Afg'onistonda tinchlikni o'rnatmoqchi bo'lsak, biz bu barqarorlikka erishmoqchi bo'lsak, demak, bu tinchlik jarayoni Afg'oniston ichidagi hukumatni avvalambor va Afg'oniston ichidagi barcha
ijtimoiy, siyosiy, etnik guruhlarni va kuchlarni o'z ichiga qamrab olish kerak. Agarda bu siyosiy jarayondan bironta bir kuch tashqarida qoladigan bo'lsa, bu o'z-o'zidan avtomatik tarzda urush harakatini davom etishini anglatadi. Shuning uchun biz shu mushkillikka qaramasdan Taliban jangarlari urush harakatlarini davom ettirishiga qaramasdan biz ular bilan muloqotni o'rnatdik va ularni Afg'onistonda zo'ravonlikni to'xtatish, o'q uzishni to'xtatish kabi maqsadlar sari da'vat qilib, ularni tinchlik muzokaralarini zudlik bilan boshlashga da'vat qilib beryapmiz. Albatta, bu tinchlik jarayonida eng asosiy rollardan birini Afg'oniston hukumati va Afg'oniston hukumati bilan birgalikda Afg'oniston ichidagi barcha siyosiy kuchlar va xatti-harakatlar qatnashligi, shu jumladan Taliban ham qatnashligini biz ta'kidlab kelmoqdamiz. O'shaning uchun bizni o'rnatgan muloqotimizning asosiy ma'nosi, matrasi mana shundan iborat. Va biz ko'ryapmizki, bizni va xalqaro hamjamiyatni boshqa faol tarafdorlari, faol mamlakatlarining xatti-harakatlari natijasida tinchlik jarayoni boshlandi desak ham bo'ladi. Mana o'zingiz bilasiz, Amerika Qo'shma Shtatlarining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili janob Zalmay Xalilzod Afg'on Taliban harakati bilan 8 raund tinchlik muzokaralarini amalga oshirdilar va o'zingizga ma'lumki, Afg'onistonda Qobulda kuchli portlash natijasida olamdan ko'z yumgan g'arb sarbozlarini hisobga olgan holda Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Tramp bu muzokaralarni to'xtatib qo'ydi. Lekin biz bu Amerika Qo'shma Shtatlari va Taliban o'rtasidagi muzokaralarni tezroq boshlanishi tarafdorimiz va buning uchun biz Zalmay Xalilzod janoblari bilan bir necha kun oldingi bo'lgan uchrashuvimizda fikr almashib oldik va shunga kelishib oldikki, biz o'zaro hamkorlikda mana shu protsessni, mana shu jarayonni olg'a suramiz va umid qilamizki, yaqin kunlarda bu muzokaralar o'z davomini topadi va shartnomani, ko'zda tutilgan shartnomani imzolash bilan yakunlanadi. Nima uchun biz bunga juda katta e'tibor bermoqdamiz? Chunki mana shu shartnoma Qo'shma Shtatlari bilan Taliban o'rtasidagi shartnoma qo'l qo'yilgandan keyin bevosita afg'onlar aro tinchlik muzokaralari boshlanishi kerak. Shuning uchun biz mana shu muzokaralarni tezroq yana qayta tiklanishida tarafdorimiz. Shunga xatti-harakat qilib kelyapmiz. O'shaning uchun yana bir bor savolingizga javob bergan holda, kimgadir yoqadimi, yoqmaydimi Taliban harakati, lekin bu afg'on jamiyatining bir qismi. Ular ham afg'on fuqarolari. O'shaning uchun ular mana shu tinchlik jarayonida qatnashishlari shart va ularsiz eng muhimi tinchlikni o'rnatib bo'lmaydi. Endi savolda mantiqiy davomi kelib chiqadida, ularda o'zida ham tinchlik o'rnatish bo'yicha qandaydir takliflar, ilgari surilgan talablar bormi? Shunaqa imkoniyatlar demoqchimanki, albatta muzokaralarda bu narsalar bo'lishi kerak. Shunaqa qisqa qilib aytganda xohish bormi shunaqa? Biz o'sha 2018 yili Toshkent xalqaro konferensiyasidan keyin Taliban harakatining rahbariyati bilan muloqotlarni o'rnatganimizda birinchi muloqotimizda ular meni hayron qoldirgan narsa, ular aytdilarki, biz tinchlik tarafdorimiz. Biz ham urush xatti-harakatlaridan charchadik. Biz ham mamlakatda qon to'kilishini to'xtatish niyatimiz bor. Va shu bilan birga bizning eng asosiy talabimiz bizning mamlakatimizdan, bizning diyorimizdan begona xorijiy harbiy kuchlarni chiqib ketishi. Bizning asosiy talabimiz shu deb aytishdi. Shundan keyin tinchlik muzokaralari boshlanishi. Lekin meni taajjubga soldirgan narsa, bilasizmi, o'sha birinchi muloqotni o'zida Taliban harakatini rahbariyati aytishdiki, biz O'zbekistonga juda yaxshi nazar bilan
yaxshi ko'z bilan qaraymiz, yaxshi ko'z bilan nazar tashlaymiz. Chunki biz bilamizki, O'zbekiston Afg'onistonda juda katta iqtisodiy loyihalarni amalga oshiryapti. Bu loyihalar afg'on hukumatiga emas, qandaydir bir rahbarga emas, balki afg'on xalqiga xizmat qiladi. Afg'on xalqiga yaxshi sharoit yaratib beradi. Tinch hayot uchun zamin yaratib beradi. Shu nuqtai nazardan biz O'zbekistonni Afg'oniston bo'yicha olib borayotgan siyosatini to'laqonli qo'llab-quvvatlaymiz deyishganda men hayron qoldim. Bu birinchisi va ikkinchi meni hayron qoldirgan narsa shunday bo'ldiki, ular aytishdiki, shu Toshkentda o'tkazilgan katta xalqaro anjuman bilan Toshkent konferensiyasi bilan biz sizlarni tabriklaymiz. Lekin biz sizdan xafa bo'ldik. Nima uchun bu konferensiyaga bizlarni taklif qilmadingizlar? Demak ular kuzatib qo'qish bu. Bular men o'sha birinchi muloqotdan bildimki, O'zbekistonni olib borayotgan siyosatini, O'zbekiston rahbariyatini qo'yayotgan har bir qadamlarini ular juda diqqat e'tibor bilan kuzatib borayotgan ekan. Ular muhtaram prezidentimizni mintaqada olib borayotgan yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini chuqurlashtirish, ularni kengaytirish yo'lga qo'yish bo'yicha olib borayotgan siyosatlaridan juda boxabar ekanligini bizga ko'rsatishdi va shu bilan meni hayratga solishdi. Ismatul aka, Afg'oniston deganda afsuski ko'pchilik tasavvurida faqat urushlar, to'polon, shunaqa notinch o'lka gavdalanadi. Lekin biz bilamiz, Afg'oniston ham hudud jihatdan ham katta davlat, aholi nufusi jihatdan ham ancha katta davlat. Hududda ham, dunyo bo'yicha ham. Mana oxirgi yillarda O'zbekistonda oborilayotgan siyosat, o'sha chegaralardagi ochiqlik siyosati bo'yicha mana o'zimiz kuzatamiz, juda ko'p afg'onistonliklar O'zbekistonga mehmon bo'lib kelishyapti. Ular har safar kelishganida, O'zbekistonga kelishganida shu tinchlikka juda hayratlanishadi-da. Bu men mubolag'a qilmayapman. Haqiqatdan ularning gaplarini aytayapman-da. Endi O'zbekistonda ularni nima qiziqtiradi? Albatta, ziyoratlar, mana shu O'zbekistonda sayohat qilish qiziqtiradi. Lekin biz bilamizki, Afg'oniston ham tarixan juda boy davlat. Biz bilan juda ham bog'liq davlat. Mana shu Afg'onistondagi madaniy hayot, bugungi kundagi turizm salohiyati bo'lsa, nimalar gapirib bera olasiz bizga? Abrojon, juda qiziq bir savolni berdingiz. Haqiqatan bizni xalqimiz ham shu Afg'onistonda faqatgina urush bir ko'radigan bir narsa bo'lmasa kerak. Afg'onistonda yashash juda qiyin bo'lsa kerak. Albatta, urush nuqtai nazaridan, urush xatti-harakatlar nuqtai nazaridan hayot juda ham og'ir, juda ham tahlikali. Juda murakkab. Ish topish qiyin va albatta bir umr go'zallik qilish Afg'onistonda juda oson narsa emas. Bu albatta to'g'ri fikr. Lekin shu bilan birgalikda bir narsani esdan chiqarishimiz kerak emas. Bizni tariximiz mushtarak. Bizni ajdodlarimiz bir-birimizni zaminlarimizda yashab ijod qilishgan. Yuqorida aytib o'tganimdek, shu Markaziy Osiyo Renessansini ko'zga ko'ringan vakillari bo'lmiş Abu Rayhon Beruniy, Mirali Sher Navoiy, Bobo Mashrab, Lutfi, Muhammad Zahriddin Bobur, Ustoz Shamsuddin, Kamoliddin Bekzod deymizmi? Bularning hammalari Afg'onistonda yashab ijod qilishgan va ikki mamlakat xalqlarini g'ururi desak mubolag'a bo'lmaydi. Masalan, agarda Afg'onistonni oladigan bo'lsak, Afg'onistonda juda bir qadimiy shahri bor, bu G'azni, Pokistonning chegarasiga yaqin hududda joylashgan. G'aznida juda tarixiy obidalar juda ham ko'p. Xususan mana shu qadimiy shaharda Abu Rayhon Beruniy qabrlari bor. Men o'zim borib ko'rib keldim. Muhtaram prezidentimiz mana shu qabrni obodonlashtirish bo'yicha topshiriq berdilar, lekin ming afsuski vaziyat bu viloyatda, bu shaharda juda ham qiyin. Viloyatni yarmidan ko'pi Talibonlar tasarrufida va shuning uchun bu obodonlashtirish ishlarini olib borish juda ham qiyin va bu mamlakat, bu shaharga borib ziyorat qilish hatto afg'onlarni o'ziga ham juda ham mushkul narsa, ya'ni buni imkoni yo'q desa ham bo'ladi.
Lekin shu bilan birgalikda Afg'oniston yana bir qadimiy shahri bor, bu Hirot. Hirotda o'sha Injil arig'ini narigi betida eng qadimgi mozor bor. Bu mozorda bizni buyuk-buyuk allomalarimiz, ajdodlarimiz o'z oxiratlarini topganlar, shu jumladan bobomiz Mirali Sher Navoiyning qabrlari bor. Ulardan bir nechta qadam yuqoriroqda Gavhar Shod begimni katta bir maqbaralari bor. Gavhar Shod begim o'zlari, ularning farzandlari mana shu maqbaraning ichida o'zlarining oxiratlarini topganlar. Mana shu mozorda Kamoliddin Bekzod qabrlari bor, Ustoz Shamsiddin qabrlari bor. Mana shu Hirot shahrini jome masjidi Akbar Ali Sher Navoiy Sulton Husayn Baqaro paytida qurilgan. O'shanda bosh vazir sifatida pirimizni o'zlari rahbarlik qilgan ekanlar mana shu qurilishga, jome masjidini qurilishga va masjid qurilishi tugagandan keyin Mir Ali Sher Navoiyni hidoyatlari bilan katta bir osh berilgan ekan. Ikkita katta dek qozonda osh damlanib osh berilgan ekan va oshniga chiqib ketayotgan hasharda qatnashgan har bitta mu'min musulmonning yelkasiga cho'pon tashab bergan ekanlar Mir Ali Sher Navoiy. Uni o'sha yerdagi oddiy o'sha qariyalar 90 dan oshgan qariyalar menga o'z vaqtida aytib berishgan, ancha yil avval aytib berishgandi, qissa qilib berishgandi. Mana shu qozonlardan biri hali haligacha saqlanib qolgan. Va o'sha paytda birinchi marta men Ali Sher Navoiy qabrlarini ziyorat qilib bir kadiba Qur'on tushirganimda bir narsaga ahamiyat. Qabrini ustida oddiy bilasizmi Abrojon tosh turibdi. Mana shu tosh bunday sayqallanib qolganda bir ariqcha bo'lib qolgan. Men so'radimki, nimaga bu sayqallanib qolgan? Bu ariqcha bo'lib desam o'sha yerdagi qariyalar aytishdiki, biz bir Ali Sher Navoiyni avliyo odam deb bilamiz. Shuning uchun ziyoratga mamlakatni har xil nuqtalaridan, har xil viloyatlardan kelgan ziyoratchilar sig'inib o'zlarini dardlariga shifo so'rayga, o'zlarini mushkillarini kushoda bo'lishlarini iltimos qilib sig'inishgan. Mana shu toshni silay-silaverib millionlar marotaba silangan natijasida o'sha tosh, oddiy tosh shunday sayqallanib qolgan ekan. Mana shu Mir Ali Sher Navoiyni bobomizni faqat bizni g'ururimiz emas, balki afg'on xalqining ham g'ururi ekanligidan bir sizga dalolat. Endi yana Parvon viloyatida juda bir ajoyib joylar bor. Afg'onistonning markazida Bomyon viloyatida o'zingiz bilasiz, katta Budda nimalari bor, mujassamalari bor, saqlanib qolgan. Bag'londa ziyoratgohlar ko'p. Ya'ni Afg'onistonni ko'radigan, ziyorat qiladigan, dam oladigan joylari juda ko'p. Faqatgina ming afsus, urush xatti-harakatlari orqasidan xorijiy mamlakatlardan kelgan sayyohlar u yoqda tursin, ichki sayyohlar, afg'onlarning o'zlari ham har doim bu joylarni, bu qadamjonlarni ziyorat qilisha olmaydi. Lekin meni umidim bor, men bunga ishonchim komil, yaqin kelajakda buni imkoniyati bo'ladi. Hozir urush xatti-harakatlariga bo'lmasdan yildan yilga Afg'onistondan O'zbekistonga keladigan sayyohlar soni ortib bormoqda. Bir necha yuz marotaba ularni tezodi, ularni soni oshib ketdi. Biz viza masalalarini soddalashtirilgan holda afg'on fuqarolariga bermoqdamiz. Shu bilan birgalikda savdo sotiqni rivojlantirish uchun yaxshi bir sharoitlar qilib bermoqdamiz. Afg'on yuklarini tashish uchun bizni O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati 50% chegirma yaratib bergan. Buning natijasida afg'on eksporti ham oshmoqda. Albatta, Afg'onistonni ichidagi ziddiyatlik juda katta muammolarni keltirib chiqaryapti, lekin shunga qaramasdan ikki tomon o'zaro savdo aylanmasini 1 milliard dollarga chiqarish uchun juda qattiq harakat qilib boryapti. Men o'ylaymanki, yaqin kelajakda balkim yana yilga biz mana shu summaga chiqamiz va 1 milliard dollar tovar ayirboshlash hajmiga ega bo'lamiz. Shu nuqtai nazardan men shuni aytmoqchi edimki, O'zbekiston tashqi siyosatida afg'on vektorini
muhimligini yana bir narsa tasdiqlaydiki, shu yilning 1-iyulida O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov janoblari Mozor Sharifga tashrif buyurdilar. Bu o'zbek-afg'on munosabatlarining tarixida birinchi marta bunaqangi tashrifni amalga oshirish. Mana shu tashriflarni doirasida Mozor Sharifda katta O'zbekistonda ishlab chiqarilgan degan katta ko'rgazma tashkil etildi. Bu ko'rgazmada bu ko'rgazmaga Afg'onistonni faqat Mozor Sharif emas, balki Hayraton, Qobul, Hirot shaharlaridan, Qandahordan hattoki tadbirkorlar kelib, mana shu ko'rgazma bilan va uni mahsulotlari bilan yaqindan tanishdilar. Va bu ko'rgazma afg'on xalqini O'zbekistonga, O'zbekistonning mahsulotlariga, O'zbekiston bilan savdoni rivojlantirishga bo'lgan ishtiyoqini, qiziqishini yorqin bir namoyoni bo'ldi. Mana shu O'zbekiston bosh vazirini Mozori Sharifga bo'lgan tashriflari davomida juda qiziqarli uchrashuvlar, muzokaralar amalga oshirildi va taxminan 100 million dollar atrofida kontraktlarga qo'l qo'yildi. Va shunisi juda bir qiziqarli bo'ldiki, afg'on tomonidan, afg'on ishbilarmonlarini, afg'on rahbariyatini hayratga ta'jubga solgan narsa shu bo'ldiki, O'zbekiston bosh vaziri bevosita afg'on ishbilarmonlari bilan uchrashuv o'tkazib, ularni arz nidolariga quloq tutib, ularni takliflariga quloq tutib, ular bo'yicha konkret bir nimalar qarorlar qabul qildilar. Va shuni aytib o'tishim kerakki, taxminan bir haftadan so'ng bosh vazirimiz Abdulmajid yana Hayraton shahriga, Afg'onistonning shunday chegarasida joylashgan Hayraton shahriga tashrif buyurdilar. U yerda Balx viloyati gubernatori Ishoq Raguzar janoblari bilan uchrashdilar va u yerda bosh vazirimizning takliflari bilan, tashabbuslari bilan ikki viloyat o'rtasida qo'shma komissiya tuzildi. Ya'ni bojxona, moliya, chegarachilar, turizm, transportchilar, temir yo'lchilardan tashkil bo'lgan ishchi komissiyasi tuzildi. Surxondaryo bilan Balx viloyati va ikki viloyat rahbarlari bu komissiyaga, qo'shma komissiyaga rahbarlik qiladigan bo'lishdi. Va bu komissiyani doirasida o'zaro munosabatlarni kengaytirishga, chuqurlashtirishga, o'zaro savdo-sotiq ishlarini amalga oshirishda vujudga kelayotgan to'siqlar, muammolar ko'rib chiqiladigan bo'ldi va ularni amaliy yechimi topiladigan bo'ldi. O'zbekiston tomoni savdo-sotiqni rivojlantirish uchun juda yaxshi sharoitlarni yaratib bermoqda. Va mani afg'on hamkorlarim shuni aytdiki, agardaki shu mana shu mamlakat ichidagi, ya'ni Afg'onistondagi ziddiyat sal yumshasa, mana shu prezident saylovlari e'lon qilinganda, saylovlar natijalari e'lon qilingandan keyin biz albatta o'ylaymizki, munosabatlarimiz bundanda kengayib, bundanda chuqurlashib boradi degan umidni bildirishdi. Lekin shunga qaramasdan biz o'zimizni xatti-harakatlarimizni ishchil ravishda davom ettiramiz, bu ishlarni amalga oshiramiz. Chunki bu ishlarimizni qilayotgan, amalga oshirayotgan, hatto savdo-sotiq bo'lsa ham, iqtisodiy masala bo'lsa ham, pravart natijada eng asosiy bularning maqsadi Afg'onistonga tinchlikni keltirish. Afg'onistondagi tinchlik, O'zbekistondagi tinchlik, Afg'onistondagi tinchlik, mintaqadagi tinchlik degani. Smatrlarga Afg'onistonda mana shu notinchlikning sabablaridan biri yoki notinchlik keltirib chiqqan bir illatlardan biri o'sha ta'lim sohasidagi oqsashlar, yosh avlod yetarli darajada bilim olmaganligi, ya'ni o'sha johiliyat keltirib tug'dirib keltirib chiqaradi-da bu narsalar. Mana shu narsa hisobga olingan tufayli o'sha Afg'onistondagi yoshlarning ma'lum qismi, adashmasam 100 nafar talaba O'zbekistonda tahsil olishi belgilangandi. Bu dastur faqat bir martaligimi yoki keyinchalik kengaytirib boriladimi? Umuman mana shu dasturda kelajagi to'g'risida nimalar deya olasiz? Endi Avrojon, men sizni fikringizga 100% qo'shilishaman. Albatta, ilmsizlik va hayotdan orqada qolish, besavodlik bu faqatgina jaholatga olib keladi. Bu savodi bo'lmagan yoshlar
albatta terroristlarni, jangarilarni qo'lida bitta katta qurolga aylanib qolish xavfi bor. Shu nuqtai nazardan yana aytishga majburman. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan Termiz shahrida maxsus afg'on yoshlarini tayyorlash uchun o'quv markazi tashkil etildi. Va bu markazda afg'on yoshlari va qizlarini o'qitish bo'yicha afg'on tomoniga ancha katta yengilliklar yaratib berildi. Prezidentimizning qarorlariga binoan ularni o'qitish bo'yicha sarf xarajatlarning 50% ni O'zbekiston hukumati o'z zimmasiga olgan. Mana shu oyning, mana shu yilning iyun oyida 100 ga yaqin afg'on talabalari o'z o'qishlarini bitirdilar, ular diplomlarini olib Afg'onistonga qaytib bordilar va bizni bosh vazirimiz iyul oyidagi Mozar Sharifga bo'lgan tashriflari chog'ida mana shu sobiq talabalarni men Mozar Sharifda ko'rib qoldim. Ular bevosita kimdir tarjimon sifatida, kimdir kompyuterchi sifatida, kimdir menejer sifatida ishlayotganiga men o'zim shohid bo'ldim va bundan juda ham xursand bo'ldimki, mana shu bizda o'qib ketgan yoshlar Afg'onistonga vatanlariga 100% qaytib bordilar va vatanlariga, xalqlariga xizmat qilmoqdalar va ish bilan ta'minlandilar. Bu juda ham Afg'oniston uchun juda ham katta gap. Yaqin kunlarda, taxminan bir haftalardan so'ng, kuni kecha men Afg'oniston hukumati vakillari bilan gaplashganimda, ular aytishdi, 200 ga yaqin afg'on talabalar bir haftadan so'ng Termizga yetib keladilar va muhandislik, temir yo'l muhandisligi, hamshiralar, o'zbek tili va adabiyoti 3 ta yo'nalishda o'qishni boshlaydilar. Va bu yil faqatgina bakalavriat nimasida o'qish emas, balki magistraturaga ham birinchi afg'on talabalari qabul qilinadigan bo'ldi. Ular bir nechta O'zbekistonning oliygohlarida, faqatgina Termizda emas, bir nechta O'zbekistonning oliygohlarida tahsil oladigan bo'ldilar. Va yana shu nuqtai nazardan yana bir ma'lumotni berib o'tmoqchi edim. Kuni kecha O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov Bryusseldan qaytib keldilar. U yerda O'zbekiston Yevropa hamjamiyati muloqotlari, muzokaralari amalga oshirildi. Mana shu tashriflari chog'ida Yevropa hamjamiyatini O'zbekiston va Qozog'iston bilan birgalikda Afg'oniston yoshlarini, qizlarini, ayol qizlarini o'qitish programmasi dasturi ochildi, e'lon qilindi. Demak, O'zbekiston bilan Qozog'iston Yevropa hamjamiyatining yordamida afg'on ayollarini o'qitish, ularga kasbga o'rgatish dasturlarida keng va faol qatnashadigan bo'ldi. Men sizga yana bir ma'lumotni aytib o'tmoqchi edimki, mana shu 200 ga yaqin keladigan afg'on talabalarining bir 40 ga yaqini bu afg'on qizlari tashkil etadi. O'zi umuman afg'on yoshlarida O'zbekistonda o'qishga qiziqish qanaqa? Mani afg'on hamkorlarim shuni aytishdiki, Afg'onistonda O'zbekistonda o'qish uchun tanlov paytida konkurs juda ham katta. Afg'onistonning har xil viloyatlaridan kelayotgan yoshlar qizlar O'zbekistonga o'qishga borish niyatiligi juda kuchli ekanligini namoyon qilishyapti. Sababi nimada? Sababi mana shu 100 ta afg'on talabasi o'qib o'z vatanlariga qaytishdi, 2 yil davomida ular tahsil olishdi Termizda. Bu birinchidan iqlimni, sharoitni bir-biriga yaqinligi. Ular O'zbekistonni o'zlarini ikkinchi vatanlari deb biladilar. O'zlarini juda ham ozod his qilishadi. Natanho shu iqlimni, balki urf-odatlarimizni, an'analarimizni mushtarakligi ham, dinimizning mushtarakligi ham bunga albatta o'zini ta'sirini ko'rsatmoqda. Shu bilan birgalikda bu afg'on talabalari shu 2 yil davomida bular Samarqandga, Buxoroga, Xivaga ko'pgina ziyoratgohlarni borib ko'rishdi. Ko'pgina festivallarda, madaniy tadbirlarda, konkurslarda yoshlar
konkurslarda qatnashib yuqori juda yuqori o'rinlarni sohibi bo'lishdi. Ya'ni bular faqatgina o'qish bilan emas, balki faol ijtimoiy hayot bilan ham mashg'ul bo'lishdi. Shuning uchun bu mana afg'on do'stlarimga gapi bo'yicha o'qigan 100 ta afg'on talaba qizlari, o'g'il qizlari Afg'onistonga qaytgandan keyin bular O'zbekiston bilan do'stlikni, O'zbekistonni ta'rif etuvchi bir katta kuchga aylanishgan. Shu bilan birga O'zbekistondagi tinchlikda ibratni o'zlariga olib o'tishadi. O'sha shuni olib o'tishgan. Ya'ni bular o'zbek afg'on do'stligini jarchilariga aylanishdi. Buni bu mana so'zlarim emas, bu mana afg'on do'stlarimiz so'zlari. O'shaning uchun men o'ylaymanki, afg'on talabalarda, afg'on yoshlarda O'zbekistonda o'qish orzusi, niyati juda kuchli. Va shu bilan birgalikda Termizdagi shu oliygohda juda yaxshi, juda ham sharoitlar yaratilgan. Bu texnik jihatdan ta'minlanishi, yaxshi professor, o'qituvchilar kadrlari olib borilgan. Bevosita ba'zi predmetlar video konferensiya sifatida Toshkentda bo'lgan professor, dotsentlar tomonidan olib boriladi. Ular uchun juda yaxshi yotoqxonalar qurib berilgan. Mana shu yil 300 kishiga mo'ljallangan 2 ta yangi yotoqxona qurib bitkazildi. Yangi taomxona, yangi o'quv kabinetlari yaratildi. Va shuni aytib o'tishim kerakki, shu yil Yevropa hamjamiyatini hay'ati delegatsiyasi Termizga borganda men ular bilan birga bordim. Ular mana shu markaz bilan tanish niyatini bildirishganda, olib borib ko'rsatganimda Yevropa hamjamiyatining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili janob Roland Kobiya aytdiki, men ham Belgiyada Brusselda o'qiganman, lekin o'shanda men yotoqxonada yashashga majbur bo'lganman, chunki mening ota-onam Brusselda yashashmasdi. Lekin men o'sha paytda o'qigan paytimdagi yotoqxonaning ahvoli bu yerdagi yotoqxonaga solishtirib ham bo'lmaydigan darajada. Shunday sharoitni qanaqa qilib yaratib bergansizlar, bu men uchun juda bir nima hayron bo'ladigan bir hol. Bayramlarda, o'zaro mushtarak bayramlarimizda, masalan Navro'zda va boshqa bir bayram kunlari, hayit kunlari Afg'onistondan afg'on talabalarni ota-onalariga biz ruxsat berdik, ular kelib 1-2 kun davomida farzandlari bilan ko'rib, farzandlari bilan 1-2 kun bo'lishib qaytdilar. Ular bu mana shu bir tadbir ham afg'on talabalarini yaxshi bir ishtiyoq bilan o'qishga va O'zbekistonni yanada ko'proq sevishiga bir sabab bo'ldimikan. Ismatul aka, so'nggi yillarda mana o'zingiz ham ta'kidlab o'tdingiz, Afg'oniston bilan o'sha iqtisodiy hamkorlik yildan yilga kuchayib boryapti. O'sha hamkorlikda bir juda muhim yo'nalishlardan biri bu energetika sohasidagi hamkorlik. Mana biz qisqa qilib aytganda Afg'onistonga elektr energiyasi eksport qilamiz. Lekin shu o'rinda bir savol tug'iladi, ko'p marta bu savol qayta-qayta beriladi. O'zimizda tanqis bo'lib turgan elektr energiyasini nima uchun biz Afg'onistonga yetkazib beramiz degan savol xalqimizni qandaydir o'ylantiradi-da. Shu masalaga bir izoh berib ketsangiz. Bilasizmi, Abrojon, men ham oxirgi payt juda bu shunaqangi fikrlarni eshitaman. Sotsial tarmoqlarda ham shu masala muhokama etilyapti. Men boshidan aytmoqchimanki, bu noto'g'ri fikr. Chunki elektr energiyasini Afg'onistonga eksport qilish bu kecha bugun paydo bo'lgan narsa emas. Ancha yildan beri O'zbekiston elektr quvvatini, elektr energiyasini Afg'onistonga eksport qiladi va bu O'zbekistonni afg'on xalqiga berayotgan yordamini eng muhim yo'nalishlardan biri hisoblanib qolinadi. Agarda afg'on jabrdida afg'on xalqiga biz yordam bermasak, kim yordam beradi? Lekin shunga qaramasdan elektr sohasidagi, energetika sohasidagi bizning hamkorligimiz o'zaro manfaatli asosda amalga oshiriladi. To'g'ri, 20 sentyabrda O'zbekiston elektr milliy tarmoqlari korxonasi tomonidan bir ishlash shirkat
kompaniyasi bilan birgalikda 10 yil davomida elektr energiyasini Afg'onistonga yetkazish bo'yicha kontraktga imzo chekildi. Bu qaysi negizda amalga oshiriladi? Ya'ni ol pulini to'la. Biri plati degan negizda amalga oshiriladi. Va shu bilan birgalikda 2018-yilning yarmidan O'zbekiston Afg'onistonga uzatilayotgan, eksport qilinayotgan elektr energiyasi narxini 5 sentga tushirdi. Bu taxminan 45%ga narxi pasaytirildi. Lekin shu bilan birgalikda shuni aytib o'tishim kerakki, iqtisodiyot vazirligi tomonidan balans qilinadi. Ya'ni ichki bozorga va tashqi bozorga yetkazib beriladigan elektr quvvatini hajmi tayinlanadi. Va albatta ichki iste'molchi ustuvorlikka ega bo'ladi. Ikkinchidan, mana shu balans qilayotganda bu hamma ehtiyojlar nazarga olinadi, bu ikki. Uchinchidan, o'zaro manfaatli hamkorlik dedim, o'zaro manfaatdorlik ham bu hamkorlik bu sohada amalga oshiriladi. Va bu elektr energiyasi hisobiga tushayotgan valyuta O'zbekistonda energetika sohasini rivojlantirish uchun ishlatiladi. O'zingiz shohid bo'lib turasizki, yildan yilga O'zbekistonda elektr quvvatini ishlab chiqarish hajmi oshib bormoqda. Ichki bozor talab oshib bormoqda, u ta'minlanyapti. Tashqi bozorga eksport qilinadigan elektr quvvatini hajmi mutanosib ravishda yetkazib beriladi. Ya'ni agarda bizni davlatimiz rahbari doimo aytadilarki, agarda biz eksportni oshirmasak, biz tanazzulga duchor bo'lamiz. O'shaning uchun biz har birimiz ishlayotgan joyimizda shu investitsiya olib kirish, eksportni oshirishga qattiq harakat qilishimiz kerak. Eksport bu iqtisodiyotimizni rivojlantirishga olib boradigan lokomotiv. Eksportsiz bizni kelajagimiz bo'lmaydi. Shu nuqtai nazardan men aytmoqchimanki, bu noto'g'ri fikr, bu faqatgina professional bo'lmagan oddiy odam o'ylashi mumkin, lekin bunday fikrlarga qo'shilish kerak emas. Bu o'zaro manfaatli va hamma har tomonlama o'ylab chiqilgan bir tadbir bo'ladi. Va shu bilan birgalikda men aytmoqchimanki, bu elektr energiyasini Afg'onistonga yetkazib berishni juda katta siyosiy tomoni bor. Biz bu bilan Afg'onistonda tinchlik, barqarorlikni o'rnatishga katta yordam beryapmiz. Masalan, sizga bir misolni keltiraman. Bizning eng asosiy muammoimiz bu dengiz portlariga chiqish. Chunki O'zbekiston har bir yo'nalishni olib, ikki davlatdan hududdan o'tish kerak dengiz portiga chiqish. Lixtenshteyn va O'zbekiston. Eng yaqin yo'llardan biri bu Afg'oniston orqali. Afg'oniston orqali Eronni Bandar Abbas Gwadar portiga chiqish imkoniyatiga egamiz va Afg'oniston orqali Pokistonni Karachi va Gwadar portlariga, dengiz portlariga chiqish imkoniyatimiz bor. U yo'nalish ham, bu yo'nalish ham juda muhim va natanho O'zbekistonga, balki butun Markaziy Osiyo mamlakatlariga juda zarur. Va shu bilan birgalikda Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo iqtisodiy bordi-keldilarini rivojlantirishga, uni chuqurlashtirishga olib kelishi mumkin bo'lgan transport koridorlari hisoblanadi. Lekin transport koridorlarini elektr energiyasi qana qilib rivojlantirish mumkin? Bizni juda katta planlarimiz bor. Mozori Sharifgacha bir 100 kilometrli, taxminan 100 kilometrli temir yo'li qurganmiz. Bu Afg'onistondagi eng birinchi temir yo'li. Mana shu temir yo'li biz Hirotgacha olib borish niyatimiz bor. Afg'on hukumati bilan bu haqida muzokaralarni 2 yildan beri olib bormoqdamiz. Va shu bilan birgalikda Mozori Sharifni Pokistonni dengiz portlari bilan ulash niyatlarimiz bor. Ya'ni Gwadar va Karachi portlari bilan. Bu temir yo'lda lokomotivlar elektr energiyasi bilan yuradi. Agarda elektr energiyasini biz Afg'onistonga yetkazib bermasak, demak transport arteriyalarini ham rivojlantirish imkoniyatidan mahrum bo'lamiz. Ya'ni bu bilan demak O'zbekiston uchun juda zarur bo'lgan, juda muhim bo'lgan transport koridorlarini amalga oshirish, ularni yaratish, barpo etish imkoni bo'lmay qoladi. Shuning uchun bu energetika sohasidagi hamkorlik, elektr quvvatini Afg'onistonga yetkazib berish, u yerda tinchlikni o'rnatishga va transport koridorlarini rivojlantirishga, bularning orqasidan oddiy afg'onlarga ish joyi yaratib berishga yordam beradi.
yerdagi tinchlik o'rnatilgandan keyin sobiq jangarlar oddiy ish topish kerak. Ular umr go'rozonlik qilish uchun, oilasi, bola-chaqasini boqish uchun ish topish kerak. Agarda biz shu energiya elektr energiyasini yetib beradigan bo'lsak, temir yo'llar quriladi. Masalan, hozir Xayraton Mozar Sharif temir yo'llarida 1,5 ming afg'on ish topdi. 1,5 ming afg'on ishlamoqda. Agarda Mozar Sharifni biz Hirot bilan ulasaylik, u yerda 30 ming afg'on ish topadi. Agarda biz Mozar Sharifni Pokiston bilan ulaydigan bo'lsak, 100 minglab odam ish topadi. Bu deganiki, biz bu bilan Afg'onistonga tinchlik keltirishga harakat qilyapmiz. Ertaga agarda biz shu ishlarni bugun qilmasaylik, ertaga juda kech bo'ladi. Tinchlik buzilgandan keyin milliardlab pul ishlating, Abrorjon, lekin mana shu tinchlikni qayta tiklab bo'lmaydi. O'shaning uchun biz hozirdan shu xatti harakatni olib boryapmiz. O'shaning uchun yurtboshimiz bu masalaga juda katta va katta e'tiborni beryaptilar. Sababi shu. Ismatullaga mana Afg'oniston bo'yicha bir necha yo'nalishda qiziqarli ma'lumotlar berdingiz. Bilamizki, O'zbekiston, mana yuqorida o'zingiz ham aytdingiz, O'zbekiston kelajakda ham Afg'onistonda tinchlik o'rnatish bo'yicha o'sha dasturlarni davom ettiradi. Mana shu paytgacha qilingan ishlardan tashqari kelajakda nimalar mo'ljallanyapti? Mana shu o'tgan davrda qilgan ishlarni misol tariqasida bular kelajakda yana davom ettiriladimi? Shular to'g'risida ma'lumot bersangiz. Albatta, kelajakdagi bizning rejalarimiz juda katta. Afg'oniston bilan munosabatlarimiz juda faol rivojlanib bormoqda. Shuni aytib o'tishim kerakki, hech bir oy o'tmaydiki, bizdan Afg'onistonga bir hayat bormasin yo Afg'onistondan bir necha hayat bir vaqtni o'zida kelmasin. Va shu bilan bir qatorda biz Afg'onistondagi Afg'oniston bilan munosabatlarimizni kengaytirishda ham nafaqat iqtisodiy sohaga, nafaqat tijorat, transportga, energetikaga ahamiyat beramiz. Yuqorida aytib o'tganimdek, madaniy masalalar, shu bilan birgalikda yosh kadrlarni tayyorlash masalalari, shu bilan birgalikda meditsina sohasi, shu bilan birgalikda yoshlarni tarbiyalash sohasida biz hamkorlikni rivojlantirib bormoqdamiz. Endi kelajakdagi yana bir rejalarimizdan biri biz Afg'onistonda yo'l qurilishi masalasida faol qatnashish rejalarimiz bor. Afg'oniston tomonidan bir nechta kontraktlar bizni avtomobil yo'llari qurilish davlat qo'mitasiga topshirilgan. Yaqin kelajakda bizni bu tashkilotni hay'ati Afg'onistonga tashrif buyuradi va bevosita bizga taklif qilingan 3 proyekt bilan, ya'ni Qobul ichidagi xalqaviy yo'lni qurish va Qobul Laman avtomobil yo'lini qurish proyektlari bilan bevosita tanishib va o'zaro kelishuvga erishilgan holda mana shu jami 300 kilometrga ega bo'lgan avtomobil yo'lini qurishda O'zbekiston bevosita qatnashishi mumkin. Biz Afg'onistonda moy ishlab chiqaruvchi kichik 3 zavodni va shu bilan birgalikda tekstil fabrikalarini qayta tiklashda Afg'onistonga yordam berish niyatidamiz. Va bizni hayotimiz borib bu korxonalarni o'rganib kelishdi. Qaysi birini tiklash imkoniyati borligi haqida texnik masalalar ham hal etildi. Faqatgina hozir yana bir bor ming afsus, Afg'onistondagi jiddiy vaziyat buni imkonini bermayapti. Lekin o'ylaymanki, yaqin kelajakda buni sharoiti yaratiladi va mana shu sohalarda biz hamkorlikni yana o'zimizda bo'layotgan islohotlarimizga ancha katta mablag'lar kerak, boshqa. Lekin shunga qaramasdan biz afg'on xalqiga o'zimizni gumanitar yordamimizni, insoniy yordamimizni ayamasdan qo'limizdan kelgancha yordam berib kelmoqdamiz. Xususan bevosita muhtaram prezidentimizni dasturlariga binoan Afg'onistonga 25 ta avtobus, bir nechta traktor, 3 ming tonnadan ziyod bug'doy, un, guruch,
va boshqa oziq-ovqat va kiyim-kechaklar gumanitar ravishda seldan, tabiiy ofatlardan zarar ko'rgan aholiga yetkazib berildi. Men o'ylaymanki, bu bunday gumanitar yordam davom etadi. Shu bilan birgalikda biz Afg'onistonning shimolida joylashgan bir nechta universitetlarga kitob dasturlari, adabiy adabiyotlarni yetkazib berdik va o'zbek adiblarining qalamiga mansub bo'lgan kitoblar, she'rlar to'plamlari, qasidalar, romanlar taqdim etildi va yaqin kunlarda O'zbekiston yoshlar tashkiloti tomonidan yig'ilgan gumanitar yordam Afg'oniston yoshlariga taqdim etish marosimi Mozor Sharifda bo'lib o'tadi. Bu ham shuni ko'rsatadiki, biz Afg'onistonni hech qachon yolg'iz qoldirmaymiz. Mana shu qisqa 2 yil ichida O'zbekiston va Afg'oniston rahbarlari, agar adashmasam, bir 8 marotaba o'zaro ko'rishdi va bu shuni ko'rsatadiki, Afg'oniston xalqi bekorga O'zbekistonni, O'zbekiston rahbariyatini o'ziga eng samimiy, eng yaqin, eng jondosh, eng qondosh bo'lgan xalq deb biladi va o'shaning uchun faqatgina Afg'oniston rasmiy hukumati emas, balki Afg'onistondagi barcha siyosiy guruhlar, hattoki Taliban harakati ham O'zbekistonni, O'zbekistonni afg'on xalqiga va afg'on muammosiga bo'lgan yondashuvini to'laqonli quvvatlaydi, unga ishonadi va mana shu bizni qo'llab-quvvatlashimizga tayanadi desam mubolag'a bo'lmaydi. Ismatilla Rayevich, sizga kattakon rahmat. O'ylaymanki, muxlislarimiz mana shu qo'shni davlat, o'sha muazzam diyor Afg'oniston to'g'risida siz orqali juda qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Biz shu vaqt ajratganingiz uchun tashakkur aytaman. Rahmat. Salomat bo'ling aka.